bir go'dak bola uchun hokimlikdan haydaldi. Hazrat Umar roziyallohu anhu mo'minlarning xalifasidir. U butun maqsad va g'oyasini islom adolatini yer yuziga tanitishga bag'ishlagandir. Hazrat Umar bir hokimni tayinlagandi. U hokimlik avroqini, shahodatini olmoq uchun xalifa Hazrat Umar roziyallohu anhuning huzuriga keldi. Ul yuzlilikka nomzod o'z hujjatini olgan vaqtda bir bola kirib kelib, xalifaning quchog'iga borib o'tirdi. Xalifa Umar roziyallohu anhu ham bolani xush kutib olib, yuzidan o'pdi. Hokimlikka nomzod bolaning xalifa yaqinlariga aloqasi yo'qligini bilib, o'z aqliga ko'ra hovli qildi. Ya amiral mo'minin, siz bolalarni sevib o'pasizmi? Meni rosa 9 ta farzandim bor. Ularni hech birini shu kunga qadar quchog'imga olib erkalatmaganman, dedi. Buni eshitgan Hazrat Umar roziyallohu anhu, qani hokimlik hujjatingni bir ko'ray, dedi va undan varaqani olib yirtib tashladi. Seni hokimlikdan chetlatdim. Kimki o'z avlodiga marhamat etmasa, hech qachon xalqimizga ham marhamat qilmas, dedi va uni o'z huzuridan quvib chiqardi.